Ha do'stlar, bu shaharcha la'natlangan shaharchaligini biz endi bildik. Ha do'stlar, men bu nega la'natlagan la'nat deyishimni video davomida ko'ra olasizlar. Do'stlar, bu yerda har xil voqealar, bu uyga bundan avval hech kim ko'chib kelmagan. Biz bunga ko'chib kelishga qaror qildik. Do'stlar, bizni voqealarda nimalar bo'lgan, buni gapirib bermasdan men shuni oddiygina serial qilib ko'rsatib beraman. Qani bo'lmasam ketdi. O'g'lim. Ha, dada. Men o'g'liga Rossiyaga ketyapman. Ukangga senga ishonaman. Hop, dada, ukam qayerda? Mashinada o'tirdi, o'zi keladi. Ha. Dada, O'g'lim. Ana Rossiyadan qaytganingizdan keyin bizga narsalar olib keling. Ha. Hay. Ozgincha uxlab turibman. Lekin ukam kelgani yo'q-ku. Ukam yana kelyaptimi? Ukam kelyapti manimcha. Assalomu aka, yaxshimisiz? Ha, yaxshi, charchamayapsanmi? Mashinadamisiz? Ha? Sen nima qilayotganding? Ko'chada aylanib yurdim. Ha. Ha, endi ukam nega qotib qolding? Uni nima edi? Oddiy-da. Ketdik. Shuni ovozi eshitdingmi? Qaysi ovoz? Hozir ovozi eshitildi. Mayli. Uyda. Yo'q, eshitilmadi-ku. Qarang, uylarga bunaqa chiqish. Yana eshitildi o'sha ovoz. Ukam, sen aytyapsanmi? Yo'q, nima deyapsiz? Ketdik ozmi. Buni uyga ko'raylikchi, keling. A bu ay, meni kimdir urdi. Ha, mana. Bo'ling. Birinchidan kelganimizda qanaqa, o'zi birinchidan kelganimizda qanaqadir narsa bo'ldi. Yer ozgincha uxlaylik, o'zi boshim og'riyotgandi. Oddiy. Uxlamaymizmi? Mayli, ozgincha aylanaylik. G'alati ekan. Qaysi? G'alati uy ekan, a? Mayli, mayli. Lekin birinchi ovoz eshitganim qanaqadir g'alati bo'ldi, a? Sen eshitmading-ku? Siz eshitdingiz. Men ozgina dam olay. Ozgincha dam, men ozgincha ko'chani aylanib kelib keyin dam olaman. Mayli, men uxlayman, ketdik uxlaymiz. Kelsa orqamdan kelmoqchi edilar. Qanaqa ovoz eshitildi? To'xtab, qattan eshitildi ovoz. Mana nega buzilgan? Ikkala tomon. Monetlar ham buzilib ketgan. Monetlar ham. Kimdir kirib ketdi. Mana zombilar bor. Zombilar unchalik qo'rqinchli narsa emas. Mana yerda fakil turmadi. Mana uyga kirib ko'raychi. Uyda hech nima yo'q. Ana nima yonib boraychi? Bu nima? Ukam tez-tez turishim kerak. Bu narsani ko'rish kerak. Ukam turg'izsam qolmasmikan? Mayli, turg'izib ko'raman. Ukam yoniga boraychi. Ukam uxlayotgan. Bu xabarni tez-tez ukamga aytishim kerak. Mayli, buzilib ketgan. Qanaqadir singan shuni ovoziga singan bir bola edi. Ukam tur. Ukam. Aka. Ana yerda qanaqa ovoz eshitdim, yurdi. Yur, ana yerda qanaqadir qon skeletlarni. Uxlaylik. O'zi ketdi. Ketdik. Mana yerda qara buzilganligini. Nimaga buzilgan? Bilmayman o'shaning uchun. Creeper qoch, qoch. Voy, dadasi chiqadi-yu. Da. Ketdik. Mana yerda ana turadi. Mana. Aka, nimaga aldiysiz? Mana yerda turadi. Nima bo'lyapti menga boshimga? Ay. Voy, mana ham dalasini chiqarib ketdi. Keyingi qismda to'g'rilab qo'yaman. Qo'yaman. Tez borishim kerak. Uxlaylik. Nima bo'lyapti menga boshim? Uxlaylik, tong otib qolay deyapti.